Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan juda ham mazali пирожный молочный ломтик tayyorlaymiz. Tayyorlanishi juda ham oson. Kattaroq idishimizga tuxum solamiz, tuz, shakar va vanilin solib, mikser yordamida пышный massa bo'lguncha ko'pirtiramiz. Mana endi ozgina yog' qo'ysak ham bo'ladi. Unni va kakaoni elab solib, разрыхлитель ni ham solib, bitta yaxshilab aralashtiramiz. Duxovkamizni listiga qo'yamiz va 180 gradusda 10-15 minut ichida pishirib olamiz. Halol jelatinni olamiz va sut bilan aralashtirib, 10 minutga chetga olib qo'yamiz. Mikserimiz idishiga 33% li qaymoq qo'yamiz, сгущенное молоко va mikser yordamida 5 minut взбивать qilib olamiz. Yengil ko'pirishi kerak. Smetana qo'shamiz. Bitta yengil aralashtiramiz. Jelatinimizni yaxshilab eritib, kremamizga aralashtirib olamiz. Pishgan корж imizni teng o'rtasidan bo'lamiz. Birinchi qismini formani tagiga solib, kremni solamiz va ikkinchi qismi bilan yopib, холодильник ka 2-3 soatga yuboramiz. Shokoladni o'simlik yog'i bilan eritib olamiz va пирожный imizni ustiga qo'yib, tekizlab, chiroyli qilib kesib, dasturxonimizga tortamiz.